Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun 28 noyabr kuni O'zbek Milliy akademik drama teatrining iste'dodli ijodkori Shuhrat medali sohibi, teatr va kino olamida samarali mehnat qilib kelayotgan mahoratli aktyor Mirolim Qilichovning tavallud ayyomi. Kanalimiz nomidan Mirolimni ayyomi bilan qutlab, avvalo sihat salomatlik, uzoq va faizli umr, barokatli rizq nasiba, sokin oilaviy muhit, shuningdek ijodiy shijoat, g'ayrat va omad tilab qolamiz. Mirolim Jasur 2012 yil filmidagi Jasur, Oydin 2013 yil spektakliga Samandar qahramonlaringiz bilan yilning eng yaxshi erkak roli nominatsiyasiga sazovor bo'lganingiz, avvalo ijod mehnatlaringizni hosili. Yana ko'ksingizda urayotgan sahna va ekran hayotida bo'lgan mehr muhabbat, tabiat nomidan berilgan iste'dod deb aytgan bo'lar edik. Repertuaringizdan shoh asarlari, badiiy jozibali obrazlar o'rin olishga tilakdoshmiz. Avvalo oilaviy, so'ngra ijodiy hayotingiz hamisha go'zal va totli bo'lsin.